MCM Cobalt programma urish jarayoni. Bu videoni programmasi yo'q, dostуп yo'q degan akalarimizga bemalol yuborib qo'ying. Negativni bosishsin. Xo'p, 90 talik gaz balon original jihozlar bilan uстановка qilib berildi. Ko'rishingiz mumkin. Maksimal darajada ichkariga joylashtirildi. Old qismiga 4 pakalayni uстановка qilindi. Qo'yilgan blok upravleniya va qolgan jihozlar bilan tanishtirib o'tamiz. Blok upravleniyamiz Stack brendiga tegishli original Stack GoFast 200 blok upravleniyasi uстановка qilindi. Elektron sistema, maqsadchik, suvdachik hujjatligacha Stack brendiga tegishli bo'ladi. Farsumkamiz original 01 farsumka, original MRZ reduktorlari bilan uстановка qilib berildi. Kimga shunday sifatli, ishonchli, tezkor xizmatlar va bu komplektatsiya narx qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Shu uстановkaning narxining o'zi qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada plus belgisini qoldiring. Biz sizga albatta javob yozib o'tamiz. Kanalimizga obuna bo'ling. Obunachilarimiz uchun alohida bonuslarimiz mavjud do'stlar. Bu videoni MCM bor gaz qo'ymoqchi bo'lib yurgan do'stlaringizga dars yuborib qo'yishingiz mumkin do'stlar.